Bu kasbimiz Atayboy kasbimiz. Xorazm milliy cho'rmado'z po'stindo'z 7 avlod. Xorazm milliy cho'rmasi deganda ikkita xil bo'ladi. Oddiy xalq kiygan, ham boyzodagonlar kiygan. Mana boyzodagonlar kiygan, mana 2 kunlik, 3 kunlik qo'zichoqdan bo'lgan. Mana. Mana sekma cho'girma, mana. Mana buni oddiy xalq kiygan. Buni tayyorlasa bir qo'yni so'yilgandan ta cho'girma xola kelincha bir 15 kun ketadi. Bitta teridan ikkita cho'girma chiqadi. Postin ham ikkita xil bo'ladi. Bag'ala postin, silkma postin. Bag'ala postinni bola postin deb aytadi Xorazmchada, bola postin. Ina. Ishi postinni tayyorlasha, üyütisha, tikisha hamma narsasini bir 15 kun, 20 kun ketadi. Menda 150 tur ishlab chiqarishim bor. 150 tur. Подростковый dan kichkina boladan ta 70-80 yoshlar odamga. Ina кубанка. Ina кубанка. Ina suv telpak. Ina norka ismi, zamush ismi, ina norkalarim ina. Qur'onmatga azaman 150 shogirdim bor. Qur'onmat maktabim bor o'zimni. Bepul, bepul. Lekin ularga pul ham beraman. Masalan, bir kunda 7-8 ni tiksa, masalan 70-80 ming so'm bir odam ishlaydi. 2 million, 3 million oladi mendan har bir bolam. Xiva shahar 19 son maktabini direktoriman. Shu maktabimni o'zidan bir 10 ta 15 ta shogirdim bor. Hurmatli prezidentimiz mingdan ming rahmat. Hunarmandlarga keng sharoit yaratib berdilar. Nechun desangiz, hunarmandni pensiyon fondini yilda bir marta to'laymiz. Bizada badal yo'q. Hunarmandni masalan ishlab chiqarishingizga qaraydi, bir marta pul to'laysiz. Hoji Martabchi birinchi ila ukamiz yaxshi inson, yaxshi insonni bola chaqasi. Bizlarga ko'p yordam etadi. Shogirdlar keladi. Ham bizani kreditlara yordam etadi. 100 milliondan 300 million pul olib ko'pmiz. Nechun desangiz biza oilaviy o'zimizda o'g'lim Aminboy, Firuzbek, men o'zim, Muhammadjon to'rtmiz biza. To'rtimiz ham hurmatli a'zomiz. Prezidentimizga hurmat mingdan ming rahmat. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.